Shu kakishni yonida qaynanam bo'lganida basharasiga bosib bosib olaydim. Ey, nima настроение yo'q? Menga o'xshab nima shitirlatib sanab berdingmi oyligingni qaynangga? Ey, yur Makka, yur. Opa, Ha? yuring. Tinchlikmi? Gap bor. Ishim bo'lib ketadimi? Ay, Yo'q, yo'q. nima molmanmi sizga yog'ochlaysiz? Molga o'shqa yotibsiz-da, aka. Uyda qaynanam jonimga tegadi. Bu yoqqa bemorlar kuladi ustimdan. Ey, ha? Nima jahl qilasan, ey, o'zingni bas. Mana opamdan so'ragin. Bitta sen emas, hamma noliydi, ishon. Mana opa, ayting o'zingiz. Nima qaynanami? Uf, qarib yerga tegmaymi o'ylay. Agar qaynana shunaqa bo'lishini bilganimda umuman yerga tegmasdim. Ey, opalar. Men xudo xolisa kelin olsam, kelinimni umuman hayotiga aralashmayman. O'g'lim bilan kelinim baxtli yashasa bo'ldi. Menga boshqa hech narsa kerak emas. Meni onam ham bir vaqtlar shunaqa deganlar. Men ham shu fikringga qo'shilaman. To'g'ri aytasanlar. Men ham umuman qo'shilmayman. Xudo xolasa mana shu o'g'lim eson omon dunyoga keltirib olay, отдельный kvartira qilamanda chiqarib yuboraman. E, bilasizlarmi, man nasib etsa kelin olsam, kelinimga umuman ovqat qildirmayman. Shuni telefon qilaman, заказ keladi. Nasib etsa shunaqa mazza qilib yashaydi. Ey, xudo xohlasa borku, uchovimizda от души zo'r qaynana chiqadi. Bu kelin zoti jonimga tegdi. Alohida chiqaman deydi. A meni xizmatimni kim qiladi dedim. Voy o'lmasam opa, bizni peshonamiz sho'r ekan. Kelinga yolchmadim. O'g'limga uchtasini qo'yib yubordim. Bekitib pishganini topib kelib yediradi. Siz gapiring. 3 oydan beri ovqat yemayapman, tuzukroq uyda ovqatini заказ beradi kelini. Meni xotinim ham shunaqa degandi. Buni o'zmaysizlarmi, tugab qoldi bolalarim. Voy o'lay tog'a. Qaynona, kelin bo'lsin.